Ismingiz nima, aka? Erali. Erali. Necha yoshdasiz hozir? 33 yoshman, aka. 33mi? Ha. Qarang, xullas, shikoyatingiz, sizni mana bu tomoningiz og'riydi, to'g'rimi? Ha. Bu qarang, man hozir yana ko'rdim, endi man yana videoga qarab olyapmanda. Qarang, man hozir bittada topib berdim umurtqangizni. Mana. Ha. Mana qarang. Ko'rdingizmi? Bo'sh qiling, bo'sh qiling, bo'sh qiling. Hozir mana biqiningizga ham beryapti. Ko'rdingizmi? Hozir qarang, mana shu ikki marta, mana shu ikkita umurtqangizni hozir joyiga solib bo'sh qiling, Erali, bo'sh qiling. Hozir mana shu ikkita umurtqangizni joyiga qo'yaman-ku, taqa-taqa og'rib qoladi. Ha. Bo'ladimi? Bo'ldi. Bo'ldi. Faqat O'zingiz bo'sh qo'ying. Bo'sh qo'ymaysiz, bo'ldi. Hop, Erali. Qo'rqmang, yoting, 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 yelkangizni tashlab oling, qo'rqmang. Ozgina chidab tursangiz, hop, ozgina. Bo'ynim qiynalyapti. Bo'sh Ha? tanlang. Bo'yningiz ham og'riyaptimi? Ha. Ha, hozir to'g'ri beraman hozir. Hozir to'g'ri beraman, hop. Bo'sh. Hozir qayerdan kelyapsan? Kecha kelgan, ha. Nechada kelding kecha? 11da keluvdik. Kechqurunmi? Ha. Ha, endi kechqurun 11da kichik bo'lmaydi. Yo'q. Boshlang, Erali, boshlang. Ha? Kvartiraga ketdik. Ha. Bu bormidi joy? Joy bormidi? Ha, joy bordi. Erali, boshlang, boshlang. Kuchanmang. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi. Bo'sh qo'ying, bo'sh Bo'ldi. qo'l. Kuchanmang, bo'sh qo'ying. Og'ridimi? Ha? Og'risiga. Yaxshimi? Og'ridimi? Ha? Ha, qo'yamiz. Bo'ldi. Endi yana bitta, yana bitta boshlang. Bo'sh qo'ying, aka. O'zi bittasi kirib ketdi o'zi. Mana bittasi kirgan, ikkinchisi ham Ana kirib shu ketdi. og'riyapti, ana shu. Ha, bo'sh qo'ying, bo'sh qo'ying, bo'sh qo'ying. Bo'sh qo'ying, aka. Bo'sh qo'ying, Erol, bo'sh qo'ying. Bo'ldi, bo'ldi. Mana qarang. Bo'sh qo'ying. Bo'sh qo'ying. Bo'sh qo'ying, kuchamang. Siz kuchamasdi. Qarang, qarang, qarang. Qo'yvordimi? Buguncha Haligi? bo'sh qo'ying. Ha, Buguncha qo'yib. Qo'yvordimi? Ha, qarang, endichi Erol, bo'sh qo'ying, mana bu yerda bittasi bor. Bo'sh qo'ying, buguncha. Bo'ldi, bo'ldi. Ko'zim уже og'rimayapti. Ko'rdingizmi? Erol, yaxshimisiz? Keyin tepani ham bitta ko'ringlar. Ana shu bo'lsa bo'ynim og'riyapti. Hozir bo'yningizni to'g'ri beraman hozir. Nima ish qilasiz? Ha, telefoningizda qo'y rasmini ko'rib qo'ydim. Ha. Yaxshimi? Uyda bor. Ha? Ha, bor. Ishlaydi. Neft gazda ishlayman, aka. Qo'yvordimi? Ha, qo'yyapti. Qo'yvordimi? Ha. Qimmat qo'y shekilli, hali ko'rganim. Normal, aka. Nima? Bo'sh qo'ying. Erol, bo'sh qo'ying. Yana bitta bor. Mana bitta. Bo'sh qo'ying. Kuchanmang. Bo'ldi. Ko'zim уже og'rimayapti. Haligidagi. Mana qarang. Mana. Yo'qmi? Yo'q. Qo'yvordimi? Aha. Ha? Ha, qarang. Erol, ozgina bor ekan yana. Yana bitta, yana bitta. Bo'sh qo'ying. Ha, уже og'rimayapti, ko'rdingizmi? Mana qarang. Sal bor, aka. Yo'q, endi ozgina bo'ladi. Sizga сразу ketmayman. Bosganda dodlayapsiz-ku. Ana shu yerda ozgina qolmadi. Ya, qolsa ozgina endi og'riysiz sizga. Hozir man hammasi to'g'rilab qo'ysam, ertaga kelmay qo'yasiz keyin. Ha, Bo'sh qo'ying, bo'sh qo'ying. Hazillashyapman, Erol. Ko'zim уже og'riq sezmayaptilar. Chunki уже umurtqa joyida turibdi. Osmonga qarating. Nafas olsangiz og'rirmidi? Nafas olsam og'riydi. Hozircha nafas olib ko'ring. Bunday qilaylik-da. Qorilib. Ana shunday. Hozir qovardimi? Qovardimi? Erol, bo'sh qo'ying o'zi. Qo'rqmang. U bo'yni pastga bosilmaydi, ana shu qolib qolgan. Yoting, yoting, yoting. Oyoqni ushlab turing. Yoting, to'g'ridan sizga. Ana Bo'sh qo'ying, aka. O'zi. Qachondan boshlandi bu? Aka, bu bir 6 yillar bo'ldi. Olti oy, o'shandan beri anaqa qilyaptimi? Qarang, mana siz og'riq bormi, qarang. Bu. Bo'ldi, bo'ldi. Mana bittachi. Ha, bo'yin chiqyapti. Oyoq. Bo'yin chiqyapti. Bo'yin chiqib ketgan. Burilolmay qoladi bir xil payt. Ha, bo'yin chiqib ketgan. Ha. Erol, endichi qarang. Bo'sh qo'ying. Qo'lingizga og'riq bermayaptimi? Yo'q, qo'lg'amcha og'riq. Hozir tekshiramiz ham bitta. Mayli. Bo'sh qo'ying, bo'sh qo'ying. Ana shu salgina bor, ana bor ana shu yerda. Bormi? Bor. Mana sizdachi? Bor. Yo'q. Mana bitta bormi? Ancha Bor. bor. Bo'ldi, turildi. Qovurdimi? Qovurdim. Yurib ko'ringchi, nafas olib ko'ring. Yurib nafas olib ko'ring. Ikki. Qovurdimi? Ha? Nafas oling, chuqur nafas oling. O'pkan. Yaxshimi? O'pkan. Burun bilan. Qovurdimi og'riqlaringiz? Yaxshimi? Ha. Ozgina bo'lib turadi, ozgina baribir bo'lib turadi. Пока og'riqlar ketguncha. Ha, ana shu o'ng tomon. Ha. Hamma joy uchdi, umurtqangiz burab qolgandida. Ha, bu mana qara, ana shu yerga bursam og'riydi. Men sizga qarolmayman-da. Yo'q, hozir menga emas, qarab. O'ng tomonga bemalol qarang. Yo'q, bu hozir qarang, mana hozir sekin shamollashlar ketsin-da, bo'yningizdagi воспаление ketadi-da. Sekin mana hozir уже boshingiz buryapsiz, burolmayotgandingiz. Ha. Mana yotolmayapsiz. Bitta yoting belingizga. Bitta yotingda. Mana belingizga yoting, yotolmayotgandingiz. Ha, подушка si. Tepaga qarab, подушка siz. Yotib ko'ring. Ana, yotolmayapti, to'g'rimi? Yotolmayaptimiz? Ha. Bemalol yotasizmi? Bo'ldi, turing. Hisob. Mana shu berim pastga tashlasam, tashlayman. Tashlang. Ha, bu sekin sekin o'tib ketadi. Ko'kragingizdagi muammolar ketsin sekin. Hop. Ha, bu mana qarang, mana bu dizdagi mana, уже mana yo'q уже. Ko'rasizmi? Agar bo'lganda hozir og'rirdi bosganimda. Mana, bu turing.